Kele bolalarım, issiqda yeymiz. Kela qolinglar. Bismillah. Endi qattiqroq qilib xamir qorib olamiz. Yumshoq bo'lishi kerak emas xamirimizni. Tindirib qo'yamiz. Xamirni to'rga bo'lib, zuvala qilib qo'yamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Endi xamirlarimizni chaqqon yoyib olamiz. Endi margarinni eritib olamiz. Bu margarinni suvi chiqib ketguncha ozgina qaynatib olamiz. O'shanda somsamizning xamiri qotib qolmaydi. Bolalarim o'ynab, kulib yeyishsin. Endi xamirimizni o'rab, 1 soatga muzlatgichga qo'yib qo'yamiz. Endi ziravorlarni sovolamiz. Nimalarimiz joyida bo'lsin. Xamirimizni kesib, juvalashga tayyorlab olamiz. O'rtasidan chet tomonga qisanglar, chiroyli chiqadi. Qaranglar, chiroyli ochilishni varaqlarini. Shunaqada tuksanglar, ishib chiqadi. 220 gradus qizib turgan duxovkaga qo'yib yuboramiz. Chiroyli bo'lib qavarib chiqdi. Varaqlarni qaranglar, qaranglar. Qarang, ko'mir. Opajon, men sizga erinib olib keldim. Issig'i deging. Rahmat, yaxshi. Qo'llaringiz baraka toping, aylanay.